Yo'llarda tezlikni me'yordan oshirish ko'ngilsiz hodisalarga olib keladi. Shu bois 100 da yurma, 100 ga kir degan naql bejiz aytilmagan. Ayrim haydovchilar yo'l qoidalarini mensimay va unga qat'iy rioya qilmay tezlikni oshirish oqibatida avtohalokatlar yuz bermoqda. Qashqadaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan lavha shu haqida. Afsuski, hozirgi vaqtda sodir etilayotgan ko'pgina yo'l transport hodisalari ayrim tajribasiz va shoshma-shoshar haydovchilar tomonidan sodir etilmoqda. Barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish davomida yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishini so'rab qolamiz. Zero, bejiz aytilmagan yo'l qoidasi umr foydasi deya. Ana shu muhim qoidaga amal qilmaslik, tezlikni me'yordan oshirish esa yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Fikrimizni sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi haqida davom ettiramiz. Soat 21:00 larda 4B79 qarshi Chimchiroqchi Shahrisabz yo'lining 6-kilometrida Nexia rusumli avtomobil haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, avtomobil yo'lning o'ng tomonidagi pastlikka ag'darilib ketgan. Sodir bo'lgan ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida avtomobilning salonida bo'lgan yo'lovchi og'ir tan jarohati olib, Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Qashqadaryo viloyat filialining jonlantirish bo'limida hayotdan ko'z yumgan. Mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.